Kara Kutu. Yulduz bilasanmi? Hayot menga nimani o'rgatdi? Kutilmagan iqbol uchun yig'lamaslikni. Ammo vaziyat oldingiday bo'ladimi yo'qmi, buni bilmadim. Men xuddi avvalgidek yoningdaman. Sen uchun qaytdim. Alo, Munis, qalaysan? Tez gapiraman. Nima gap, gap? Ertaga kamidan chiqib ketishlari bilan xabar yuboraman. Seyf ochadigan odamni yuborasan. Xo'p, bo'ldi, kelishdik. Mayli, xo'p, xayr. Mana aka, yo'lning oxiriga ham keldik. Salom, Timur. Leyla, mendan xafasan deb o'ylagandim. Shu kunlarda meni hayron qoldiryapsan. Seni sevaman, Timur, desang ham ajablanmayman. Sen yana ortiqcha gapirishni boshlading. Xayr. Алло. Алло. Нима қиляпсиз? Нима қилардим, уйдаман. Бугун шифоханада уйғонганимда йўқ эдингиз. Ўша ерда эдик. Уйғонганингиз яхши эканлигини билгач кетдик. Ота-онанинг борлигида қандай ёнингга бордингиз? Лекин умуман қўнгироқ қилмадингиз, хабар ҳам ёзмадингиз-ку. Юлдуз зара йўқолди. Уй йўқолди. Shu bilan ovoraman. Zara yo'qligiga men ham xavotirdaman. Yaxshiligiga umid qilaman. Lekin siz menga umid bor berishingiz kerak-ku. Avvalgidek emassiz. Hozir shu gaplarni vaqtimi? Bo'pti, Yulduz. Keyinroq gaplashaylik, xo'p? Mendan qochyapsiz-a? Ataylab o'zingizni olyapsiz-a? Zara yo'q. O'g'lim oyisini so'rayapti. Shuncha muammo bo'lib turgan paytda sen bilan azizam jonim deb gaplashib o'tira olmayman. Men sizga jonim, azizim deng, deyapmanmi? Sen ham meni biroz tushunishingni xohlardim. Hech narsa tushunmayman. Meni kim tushunadi? Yana qancha chidash mumkin? Sabrim qolmadi-ku. Bo'pti, Yulduz. Keyinroq gaplashaylik, iltimos.
qoching, qoching. Ko'ramiz qayergacha borar ekansiz. Assalomu alaykum aka. Ha, va alaykum assalom. Tinchlikmi? Ertalabdan qayerga? Ha, ishim bor edi, o'shani bitirib kelaman. Kechqurun kech kelibsiz, oyoq kiyimiz ham loy. Tushunmadim, sen meni tergov qilyapsanmi? Yo'q, aka, shunchaki xavotir olgandim. Xavotirman, hammasi yaxshi. O'zing yasan olib qayerga ketyapsan? Men eski dugonam bilan ko'rishgani. Eski dugonam? Men taniymanmi? Ha yo, siz tanimaysiz. Litseydagi. Bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taksimi? Ha, taksi. Keldingizmi? Yarim soatdan beri eshigingiz tagida turibman. A, bo'ldi, bo'ldi. Uzr, hozir. Xo'p, xo'p, tezlashing. Qayerga boramiz? Oldimizda ketayotgan mashinani kuzatamiz, tezroq. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qora Jafar Nazarovsizmi? Ha, men. Men ichki ishlar bo'limidan tergovchi Ahmedov Alisher bo'laman. Eshitaman. Bizda fuqaro Zarina Nazarovaga o'xshash ayol murdasi topildi. Shifoxonaga kelib keta olasizmi? Jafar Nazarov. Alo. Ha. Eshitaman. Bugun kelib keta olasizmi deyapman. Ha. Xo'p, boraman. Sizni kutamiz. Alo, assalomu alaykum. Sevinch. Hozir biznikiga kela olasanmi? Jafar aka, ovozingizdan nimadir bo'lganga o'xshaydi. Mendan hozir hech narsani so'rama. Tinchlikmi? Qarab turasanmi? Men ketdim. Jafar aka, kalitni darvozaning oldidagi panjaraga qo'yib ketaman. Xo'p. Men ketyapman, tezki. Yaxshi. Rahmat. Thank you.
Alo, Timur. Hozir bir manzil yuboraman. Tez yetib keling, xo'p? Tez yetib kel, bo'ldi. Bo'pti. Kechirasiz singlim, biz bu mashinaning orqasidan kuzatyapmiz. Bizga muammo bo'lmaydimi? Yo'q, xavotirlanmang. Bu men uchun juda ham muhim. Yana oz qoldi. Muammo chiqmasa bo'ldi. Kinchi emas-da. Endi buni qarangki, o'sha kelin qo'shi o'shgan joydagi har kuni voqeani onasiga qo'ng'iroq. Yaxshi ko'rsatuvda shu dadasi. Mazza qilib ko'radi odam. Assalomu alaykum dadajon. Ha, va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qaragin. Nega pastga o'zingni charchatib tushding? O'zim nonushtani olib chiqib bermoqchi bo'lib turuvdim. Oyjon, yaxshiman-ku, vahima qilmang. Rostdan yaxshimisan? Ha, oyi. Oyjon. Eshitgan odam yong'inda bitta o'zi qolib ketgan deb o'ylaydi. Mana, hammamiz yaxshimiz-ku. Endi juda ham xavotirli ish bo'ldi-da, qizim. To'g'ri. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadajon, oyjon, yaxshi dam oldinglar. Rahmat, rahmat. Opajon, yaxshi bo'lib qoldingizmi siz? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Ko'p yashang, ko'p yashang. Ko'p yashang. Rahmat. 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 Baraka toping. Rahmat sizga. To'g'ri aytasiz, oyijon, uydagi gapni tashqariga chiqarish uchun ham Nargizaxon, labi. Eshikka qaravaring, eshik jiringlayapti. Bering. Mana. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, opa. Biroq yordam kerakmi-da? Aybga buyurmaysiz, qizim. Biroz o'yga tolibman. Hech qisi yo'q. Men bugun bu xonadonda ish boshlashim kerak edi. Ha, shunaqa deng. Marhamat, kiring ichiga. Rahmat, qizim. Mayra. Yuring, yuring. Opa, siz bemalol kiravering. Oyjon bilan dadajon uydalar. Men ishlarimni qila qolay. Rahmat qizim, bemalol ishlaringizni qilavering. Rahmat, uzr. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, Fatima opa. Xush ko'rdik. Amina xonim, aybga buyurmaysizlar. Nonushta paytida keldim. Sizlarni bezovta qilmoqchi emas edim. Hech qisi yo'q. Erta kelmaganingizga kelmasangiz kerak deb o'ylagandim. Ertalab biroz ishim bor edi. Shularni hal qildim. Boshqa takrorlanmaydi, xavotir olmang. Narsalarimni o'zim bilan olib keldim. Ha, yaxshi qipsiz. Xonangizni bilasiz, bemalol joylashavering. Xo'p bo'ladi. Oyi, uyga xizmatkor olganingizni nimaga menga aytmadingiz? Voy, xayolimdan chiqibdi-ya shu. Dadasi, siz Jafarga qo'ng'iroq qildingizmi? Ularga bir yaxshilab minnatdorchilik ham bildira olmadik. Har holda bolalarimizni hayotini saqlab qolishdi, shundaymi? Dadasi, qizim, dadangga qara. Dadasi? Ha. Voy, tavba qildim. Xayolingiz joydami? Qo'ng'iroq qildingizmi? Mana qilyapman-ku. Tezroq qilmaysizmi? Tavba qildim. Ko'tarmayapti. Mayli, bir pas turib qilarsiz yana. Ha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, o'g'lim?
Meni ismim Fatima. Bugundan bu xonadonda ish boshlayman. Meni ismim Javohir. Tanishganimdan xursandman. Agar biron-bir yordam kerak bo'lsa, bemalol chaqiravering. Xo'p, rahmat o'g'lim. Va nihoyat seni topdim, Rashid boy. Oye? Uyga xizmat ko'ryapsizmi? Ha, bugun ishga oldik. So'ramabsan-da, sizga biron bir yordam kerak bo'lsa, aytavering deb. Ismim Mayt. Aytdim, oye. Qaytib kerak emas. Xo'p, rozi bo'ling. Rahmat. Aka, mana shu yerda to'xtating, bizni ko'rib qolishmasin. Dadasi, Jafardan xabar yo'qmi? Qo'ng'iroq qildim, ko'tarmayapti. Ha, yana qilib ko'ring. Nega shoshasan? O'zi qilib qolar. Voy, yana qilib ko'ring. Ha, mana, o'zi qilyapti. Ha, Jafarbek. Va alaykum assalom. Deyapsiz. Ha, tinchli ekanmi? Xo'p, xo'p. Qo'ng'iroq qo'raman. Tinchlimi, dadajon? Opamga biron gap bo'ptimi? Qizim. Nima bo'pti, dadajon? Iltimos ayta qoling. Dada. Jafarga qo'ng'iroq qilishibdi. Aha. Xo'sh. Voy, gapirsangiz-chi endi, gapni aylantirmasdan. Aytishibdiki, topilgan jasad Zaraga o'xshar ekan. Nima? U hozir shifoxonada ekan. Ey, qizim, yaxshimisan-ki? O'tkazinglar, o'tkazinglar. Kel.
Nargiza, yaxshimisan? Qani, o'tiring. Bo'lishi mumkin emas. Opajon, ichim yonib ketyapti. Jasad hali zaranikiligi aniqlangani yo'q-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir bosing. Tinchlaning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi aniq bo'lmasa, qizim? Ha, dadam to'g'ri gapirdi. Vahima qilmang unaqa. Javob aka, u opam bo'lishi mumkin emas. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, Nargis, yig'layvermang. Opamni joni kimga kerak bo'ldi, Yulzappa? Bo'ldi, o'zingni bosgin. Bo'ldi, bo'ldi, qizim. Yig'lamang. Opajon, tushunyapsizmi? Opam meni tashlab ketmaydilar. Tashlab ketmaydi. Bu ishni qilish kimga kerak bo'ldi? O'zingizni bosing. Qizim, nima bo'ldi? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi, qizim? Opamga biron tor hol bo'lsa, men nima qilaman? Yomon narsalarni o'ylamagin. Bosing, nima bo'ldi o'zi? Nimcha kuynasan? Oyi. Azizam, tinchlan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qarang. O'shanda aytgandim sizga, umid qilmang, opangiz o'lgan. Bundan keyin o'zingizni yomon xabarga ham tayyorlab turing degandim. Amina. Hozir shu gaplarni mavridimi? Oyi, qilma, hammasi joyida bo'ladi. O'zingizni bosing, Nargis. Yig'layvermang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hech narsa bo'lmagan. Opam tirik. Opamga hech narsa bo'lmagan. Tirik. Qo'yvoring, qo'limni og'riyapti. Nima qilib yursam bu yerda? Siz nima qilyapsiz bu yerda? Siyano dugoning bilan ko'rishmoqchi eding, shu yerga keldingmi? Sizning ishingiz shu yerda-ya, aka? Tushunmadim, sen nima meni tergayapsanmi? Siz meni aldagan ekansiz. Ey, o'tir mashinaga. Yo'q, o'tirmayman. Tur dedim. Gaplashamiz. Bo'ldi. Sen qachondan beri men ishlarimga aralashadigan bo'lib qolding? Sen kichkina aqling bilan meni katta ishlarimga burningni tiqma. Baqmay menga. Bugundan boshlab uydan tashqariga chiqish mumkin emas senga, tushundingmi? Menga bunday qila olmaysiz. Jonimga tegding, sabr kosam to'ldi. Nega menga yolg'on gapirdingiz? Menga ishlarni aytib bering. Bilishim kerak hammasini. Shu yergacha kelsang, yana qanaqa rejalaring bor? Militsiyaga aytaman. Nima? Ha, qarorim qat'iy. Agar menga hammasini aytmasangiz, o'zi militsiyaga aytaman. Bo'pti. Aytaman. Faqat bugun emas. Tushundingmi? Tushundingmi? Nimaga telefonni olmaydi bular? Hay, xotti uyiga bir o'zimi tashlab ketib. Kim ekan endi? Hozir. Assalomu alaykum, Laylo opa. Xush kelibsiz. Hech ham xush kelganim yo'q, Sevinch. Hech ham xush kelganim yo'q. Tinchlikmi? O'tiring. Nima bo'ldi? Ey, xudoyim. Menga qara. Jafar nima kerakli uydan chiqib ketganini bilasanmi? Yo'q. Ertalab menga qo'ng'iroq qildi. Savol bermagin dedi. Sarvar uxlayapti dedi. Shoshib keldim. Shifoxonadan qo'ng'iroq qilishibdi. Zarraga o'xshagan. Murda topishibdi.
Shumushumasma. Tekshirgani ketibdi. Umasdir. Sevinch. Nafasini shamol uchirsin. Xudoga shukr. Zaramas ekan. Xudoga shukr. Lekin Jafar juda ham qo'rqib ketdi. Qo'rqadi-da, opa, rafiqasi yo'qolgan-ku. Zarani shunaqa ham sog'inib ketdim. Tezroq kelsaydi, mahkam bag'rimga bosardim. Bir-birimizga yana yordam berib yursaydik. Sevinch. Nargiza xabari bormi? Ay, xudoyim, albatta xabari bor, yosh bolaga o'xshaysan-a. Bechoroyam xavotir olib o'tiribdi. Unga ham qiyin bo'ldi. Bu yoqda opasi yo'qolgan. Undan tashqari bu xabar. Balki u emasligini aytsak, o'ziga kelib qolarmidi? Sevinch, qaqilamagin ko'p. Gapirdim, aytganman, bilasan-ku meni. Ogohlantirdim. Ancha o'ziga keldi u ham. Xavotir olaman-da. Siz bu gaplarni kimdan eshitdingiz? Jafardanmi? Yo'q. Yo'q, Jafardan emas. Bugun Timur bilan birga edim. Telefonda gaplashayotganida eshitib qoldim. Menga qara, Sevinch. Sarvar qani? Tepada uxlab yotibdi. Asalimni borib ko'rib chiqay. Sog'inib ketdim. Borib xabar olib chiqay, xo'p. Ey, tur, qahva damla chiqqini qilib. Opa. Nima deysan? Jafar bilan Timur qayerda? Ishga ketgan. A. Shakar solmagin, xo'p? Xo'p. Bo'ldi, do'stim. O'zingni qo'lga ol. U emas ekan-ku. Ha, Jafar. Bu yaxshi xabar albatta. Mahumlik, mahumlik, shu narsa qiynayapti meni. Tez orada hammasi yaxshi bo'ladi. Men bunga ishonaman. Aytganingiz kelsin, Azizbek. Men ham Azizbekning gapiga qo'shilaman. Bo'ldi. Yaxshi narsalar haqida o'ylaylik. Yaxshi niyat qilaylik. Bunaqa o'tirish senga yarashmayapti. Rahmat, do'stlarim. Yaxshiyamki, borsizlar. Doim yoningdamiz, do'stim. Ana, kelin bola, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ldi. Xudo xolasa opingiz ham yaqin kunlarda kelib qoladi. Xudo xolasa. Shunda ham ja umid qilavermang, xo'pmi? Marhamat, choy olib keldim. Biroz o'zingizga kelib olasizlar. Juda yaxshi qildingiz, Fatimaxon. Fatimaxon, endi aybga buyurmaysiz. Sal notinchroq paytga to'g'ri kelib qoldingiz. Sizni hali hech kim bilan tanishtirmadim. Endi tanishtirib chiqay bo'lmasa. Men bilan xo'jayinimni taniysiz. Qizim Yulduz. Bu esa o'g'lim Javohir. Kelinim Nargiza. Mavridi bo'lmasa ham kelganingizdan xursandmiz. Men ham xursandman. Yoqimli ishtaha. Men oshxonaga boray. Ijozatingiz bilan. Bebe, bebe.
Sarvar. Shuncha o'yinchog'ing bor, bolam. Nimaga har doim shu mashinalarni o'ynaysan? Chunki menga buni oyim berganlar. Oyim qachon keladilar, Laylo opa? Keladi, bolam. Oz qoldi, xudo xohlasa. Oyim meni hech qachon tashlab ketmayman degandilar. Tashlab ketmaydi, bolam. Hech qachon tashlab ketmaydi. Unday bo'lsa qayerga ketdilar? Oying kuchli ayol. Tez kunda xudo xohlasa qaytib keladi. Qaytib kelgach, senga surprizlari bor. Surprizlari bormi? Rostdanmi? Ha, surpriz tayyorlab qo'ygan. O'zimga kel. O'tir. Kir. Telefoningni ber. Meni kuch ishlatishga majbur qilma. Menga qarang aka. Jajonga tegdi bu ish. Nimaga? Boshqa bir soqqal ish topaylik qizdan boshqa. Qoylab o'tiraveramizmi? Soqqasini olganingdan keyin boylaysan. Tushundingmi? Bor qara. Voy! Xabar olchi. Oxir. Ha, gapir, eshitaman. Boran unga qara. Nima bo'ldi? Nimaga baqiryapsan? Kecha bu yerda meni oxirgi kunim edi. Xo'sh, hozir bu yerda nima qilyapman? Bu men qayerdan bilaman? O'jayim biladi uni. Shunga chaqirdingmi? Tashqariga chiqishim kerak. Balki seni sayr qildirib kelarman-a? Menga qara, ovqat yeyishdan boshqa hojatlarim ham bor meni. Yana qochirib yuborma. Ehtiyot bo'l. Qochish ko'rinmagan. Qo'limni och. Qochish ko'rinmagan. Xo'p. Tushundingmi? Tushundim. Tushundim.
uzoqroq ket. Oling. Jafar aka, oling. Bezovda qilmadimmi? Yo'q, keling. Siz bilan muhim bir masala to'g'risida gaplashmoqchi edim. Tinchlikmi? Qanaqa gap u? Siz bilan nimani gaplashamiz? Seni ko'rsam ichim yonib ketyapti ham xursand bo'lyapman. Tushunmadim. Nimalar deyapsiz? Men hozir senga hammasini aytib beraman. Zara, ishing bitdimi? Zara, senga aytyapman. Zara. Zara! Zara! Qayerga ham qochardin? Qayerdasan? To'g'ri boshlanishiga oson bo'lmaydi. Lekin vaqt o'tishi bilan sen hamma narsani tushunib olasan. Opa, qanaqa gaplar gapiryapsiz? Nimaga o'zingizni bunaqa tutyapsiz? Men aslida seni kimlar xor, yana kimlar qiynoqda. Sochimizga har bahor oqoralab bormoqda. Ko'zlar esa xazonda har yon bizni sochmoqda. Umrimiz ham soydayin oqib o'tib bormoqda. Kimlar shodon, kimlar xor,
Yana kimlar qiynoqda Sochimizga har bahor qoralab bormoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Ayozlik son bu qishdan Dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Ayozlik son bu qishdan Dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi Faroqda Hatto chin muhabbat ham bizlarni tark etmoqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda